Saniki to'g'ri qish keldi уже. Mana buni qara. Mani yaxshilab. Orqadagi magazindan san yaxshi ko'radigan ikkita narsa oldim. Shu cho'ntagimdagi ikkalasi ham nimaligini topsang, sanga, topolmasang manga. Kelishdingmi? Eh, Ha, keyin mana bunaqa qilamiz shuni. Qanaqa qilamiz? Agar shu kelayotgan qizni o'rasang, ikkovsi ham sanga. Mabodo o'ralmay qolsang, bittasidan ham umid qilma. Assalomu alaykum, opa. Qanaqa, opa? A, singlim bunda. Qanaqa singil? Do'stim, qalaysan? Kulyapsanmi? Qanaqa do'st? Siz bilan tanishsa bo'ladimi? E, manga qara, surbotdan ukam. Ukam. Ismingiz nima, yaxshi yigit? Ha. Shu mashinadan tanishamiz. Siz bilan tanishamiz. Faqat do'stimga oxirgi dil izhorlarim bor. O'rtoq, bizda do'stlik doim birinchi o'rinda turgan. Bugun sen yutqizsang, ertaga men yutqizaman. Sen g'olibsan. Ketdik. Bor yo'qol. Yaxshi yigit, ismingiz nima? Kim pulingga olingan bu? Aha, ismingiz nima edi? Keyin safar. To'xtang!